Okele moshnili kerak bo'ladigan video registratorimizga kelgan, albatta hamyon bor. Komplektida zaryadchigi, orqa kamerasi va lipuchkasi ham bor. Broadway keladigan bo'lsa, ekran to'ri uch tuyum, sozlash uchun knopkalari ham bor. Orqasidagi derjatel yumshoq plastikdan ishlangan, o'zining rezinkasi bilan qotirib qo'ysa ham bo'ladi. Kamerasini o'zingizga to'g'rilab olib, bemalol sozlay olsangiz ham bo'ladi. Mana qo'yilgandan keyingi holat. Tasvirga olish darajasi a'lo, full HD oladi. Orqa kamerasi esa HD oladi.